Salom bolajonlar, Laylak bolalar TVga xush kelibsiz. Bugun biz alifboni o'rganamiz. Sizlar bilan birgalikda maktabga yo'l olamiz. Bolalar, tayyormisiz? O'zbek tilida alifbo 29 harfdan iboratdir. G harfi. Gepard. Gilam. Gilos. 3, 2, 1. Tayyormisiz? Keyingi harfimiz H harfi. Hakka qushi. Hamshira. Hokkey. 3, 2, 1. I harfi. It. Ip. Ilon. 3, 2, 1. C harfi. Jo'ja. Jo'xori. Jirafa. 3, 2, 1. K harfi. Kitob. Kiwi. Kenguru. Yana ko'rishguncha xayr bolajonlar. Laylak bolalar TVdan uzoqlashmang. Bizga obuna bo'ling. Biz bilan quvnoq alifboni o'rganing.